Bismillah. Assalomu alaykum, adasi, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom, rahmat. O'zing qalaysan? Rahmat, Xudoga shukur. Man sengachi assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Rahmat, yaxshiman. Haligi sizga shokolad olib keluvdim, oyi. Voy, Muhammad Amin, egasiga ber. Yo'q, buni rostdan sizga olib keluvdim, oyi. Bolam, bilaman-ku kimga olganingni. Kimga olgan bo'lsang, egasiga ber. Bu uni haqqi. Buni yomon joyi yo'q-ku. Men xafa emasman. Sen mehr ko'rsatmasang, kim ko'rsatadi? Men buni to'g'ri qabul qilaman, bolam. Agar men shokolad yegim keladigan bo'lsa, adang borlar menga mehr beradigan. Adangga aytaman, olib kelib beradilar, bolam. Sen kelinimga mehr beravergin. Kelinim sendan boshqa kimdan mehr oladi? Bolam, men seni juda ham